Amerikaga viza tayyor. Chipil Chipil Travel ofisiga xush kelibsiz. Opani ko'ylagini tagidan ko'rgan odam yakka o'zim bo'ladi. Ha, aka, 100% Amerikaga viza chiqadimi? Ishoning, mingga ming. Mister Otabek ham Amerikada katta xolasini uyida yurgandek yuribdi. Akaga ham o'zim qilib berganman vizani. Yusufxonga ham qilib berganman. Amerikadagi hammaga o'zim qilib berganman. Qanaqa qilib ketamiz, aka? Qo'yag'i eshiting, Meksika orqali ketasiz. Birinchi bo'lib timsohlar orasidan o'tasiz. Timsohni og'zidan kirasiz, endi bilmadim qaydan chiqasiz. Keyin sherlar to'dasidan o'tasiz va Meksika chegarasida qamoqqa tushasiz. 40 yildan keyin "Welcome to America". Xavfli emasmi? Ne xurmo somsa yeysizmi? Alo. Timsoh yeb ketibdi. Bo'ldi, peshinga chiqaramiz. Umuman xavfli emas. Aka, boshqa yo'li yo'qmi? Sochim shoqlab ketibdi. Bor, Western Uniondan 5% 5% qilib bo'lib-bo'lib jo'natamiz. E, bo'lmaydi. Oxirgi 5% o'tmasa, keyin yuraman 5% Amerikaga bo'lib. Ichida ham ofis qilasanmi, мошенник. E, оранжевый bola. Amerikaga viza kerakmi? Aka, ishonchli ish qilib. Yes, of course. Butun samarqandliklarga o'zim viza qilib berganman. Donald Trampga ham o'zim viza qilib berganman. Tramp amerikalik-ku. Urgutdan-ku, братишка. Mana nima, aka? Bu green card yutgan qizlar списка si. Green card yutganini ular o'zi ham bilmaydi. Mana shular ichidan любой bittasini tanlaysan. Shu uyiga borasan, oshiq roliga solasan, o'zingda sovchilar jo'nataverasan. Ana ular hayron. E, ana qizga uylanasan. Ana qiz to'y kuni meni green cardam bor sen. Voy, rostdan o'zing chinniga hayron qolib, ertasi kuni birga chiqib ketaverasan. Masala hal. E, bo'lmaydi. Keyin nima, Amerikaga borib ajrashib ketamanmi? Yaxshi ko'rmayman. E, nima bo'lmaydi, sendan kattalar shu yo'lda qilgan, ey. Shoshilda ish bor ekanmi? Ye, bugun bo'shagan ishim-ku. E, aeroportdaman. Hozir uchib ketardim. Просто viza o'xshamayapti-da. Voy, Jahongir, siz mashhur odamsiz, hamma taniydi. Siz посольство ga kirib ko'rishga harakat qildingizmi? Sizga shunda ham viza beradi. A, yo'q, e, bo'lmasa shunaqa qilaman. Ish qilib o'zi mani kutishyapti bu yoqda. Sizni rosa so'rashyapti, kelasizmi ochilishga deb. Adresimiz 3003 Avenue, Brooklyn, New York. O'zimizni milliy brend pitssamiz, yana еще xuddi O'zbekistondagi mazali halol bo'lgani uchun juda ham ko'p o'zbeklarimiz kelishyapti. Hamma xursand, juda ham поддержка qilishyapti. Vizaga tezroq kirib, tezroq shoshiling kelishga. Yo'q, e, bo'lmasa vizani olaman, tez kunda Amerikada katta ochilish qilamiz. O'zimizni milliy brendni qo'llab-quvvatlash vaqti keldi, do'stlar. Bu milliy brendimizni butun dunyoga tanitish mani bitta o'zimni qo'limdan kelmaydi. Birgalikda harakat qilishimiz kerak. Shuning uchun mana shu videoga like bosib, videoni Amerikadagi do'stlaringizga jo'natib qo'yinglar va kommentariyaga "O'zbek сила" deb qo'yinglar. Chunki Sariq bola pitsa Amerikada. Ukajon, shunday Amerikaga tushasan, ajrashib ketaverasan. Hop, hop. Uka, timsoh tishlaydigan bo'lsa, qo'y yag'i surga. Hop, hop. O'zbegim.